klon deydi mana bir klonlar şa. Ayol kishini qanasini olib, odamlar emas, voqali bir suli asbob ichida odam yaratadi. Shu o'zini erini, xotinini olib yetishtirsa boshqa hayvonda bo'lsa bo'lmaydi. Probirkada bo'ladi. Probirkada sun'iy probirkada bir-biriga chatishtiradi-da, ularni keyin baribir yana bachadonga qo'yadi. Ha, bachadonga qo'yadi. Hozir bachadon emas. Klonlash boshqa narsa. Bu boshqa narsa. Klonlash u gendan foydalanadi. Genetika u. Gen injineriya deydi. Klonlash masalan mevalarda klonlash deyapmiz, biroz bu tafsilotli ish. Genlarni o'zgartirish, genlar bilan o'ynash. Masalan, olmani qurt yemaydigan qilish yoki sizga urug' ustida ishlaydida, sizga urug'ini jo'natadi, sotib olasiz urug'ini. Uni genini ichida keyingi anaqasini pichib qo'ygan bo'ladi, ya'ni. Hozir deymiz. Keyingi yilga hosil bermaydi u. Urug' bermaydi, urug' bermaydi. Terminator degan bir modda bor, o'sha urug'ni yeb qo'yadi ichidagi anaqasini. Birinchi yilga beraveradi, ikkinchi yilga yo'q. Mana shu genlarda o'ynash. Endi shuni o'sha hayvonlarni yaratish, yasash masalasiga ishlatishlik to'g'risida urinishlar bor, juda katta urinishlar bor. Gen injineriyada. Islom buni islomiy ya'ni musulmon ulamolar undan tashqari xristianlarni ulamolari ham, yahudiylarni ulamolari ham buni inkor qiladi, o'zlarining dinlariga suyanib. Biz musulmonlar ham hozir joiz emas deydi. Tabdili xalqillahga dalil qilishadi. Endi xavfli urinishlar ular. Chunki buni oqibatlari noma'lumda juda katta zararlar kelib chiqishi mumkin.